Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun Xudo xolasa 2026-yil 14-may. Bugungi navbatdagi pritsepimizni Jizzax viloyati Andazon tumaniga sotdik. Bu pritsepimiz tayyor pritsepimiz, mana akamiz kelib olib ketyaptilar. Shuni ko'rdilar, xohladilar, mana topshirdik. Taassurotlarimiz Yaxshi. Bo'ladimi? Ko'ngildagidek bo'ldimi? Ko'ngildagidek. Yaxshi kunlarga uchun tanlab oldik. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Salomat bo'lasiz. Omon bo'lasiz. Bu pritsepimizga kelsak, bu Pro 220 razmerda bo'ldi. Smart balon, pensiyani zavodcha balon bemalol tushadi, 14 balon, albatta balon, 14 balon. Polo Pro 8 pensiya, shotkasi har doimgidek standart. Parkoplari, zanjirlari bilan to'liq montajlarni qilib, taxlab mana topshirdik. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati G'ayvarol tumanida. Sog' qolasizlar. Kelaverasizlar. Tanlovda qilish.